Bag'ring mening osuda tinch qo'rg'onim, tuprog'ingda to'kilgan kindik qonim, sendan ayro bo'lsam chiqar fig'onim, vatan ichra vatanimsan Surxonim. Surxonimda yashab o'tgan Hazrat So'fi Olloyor, shu zaminda termiziylar qalam tebratgan bisyor, alpomishlar avlodiga vatan bo'lgan bu diyor, ko'hna tarix izlari bor tuprog'ingda Surxonim. O'zbekiston mo'jizasi, Sangardak sharsharasi, ko'mirga boy Erul Sharg'un, Boysunimning darasi, zaminingda bordir hatto oltin kon zahirasi, vatan ichra durdonamsan, yagonamsan Surxonim. Bir tomonda qad ko'targan Bobotog'ing purviqor, Hisor tog'ining tizmalari, bir tomonda ulug'vor, yurtimdagi baland cho'qqi osmon talosh senda bor, Xonjizayu Sangardakday xush maskanli Surxonim. Boshlanadi muzliklardan jo'shqin daryong to'palang, bir darangdan suvi zilol oqadi obi zarang, nomiga mos qizil suvning tusi qarang qizil rang, shifobaxsh suv buloqlarga maskandursan Surxonim. Sendan o'zga kamar devor, aytgin yana qayda bor, inson zoti qodir emas, yaratolmas hech me'mor, hayvonotu o'simliklar dunyosidir betakror, mo'jizayu sinoatga boydir mening Surxonim. Qisqagina ta'rifladim, bildirmanglar e'tiroz, qancha doston bitsam, voham haqda bo'lar oz, ko'p yozishgan, madh aylashgan baxshilarim sozlab soz, savdoyidir vatan ichra vatanimsan Surxonim.